Assalomu alaykum. O'zbekiston xalqini Jahon chempionati va hayit ayyomi bilan tabriklayman. Barcha xalqimizni hayit ayyomi va jahon chempionatiga chiqqanimiz bilan tabriklayman. O'zbekiston xalqini kelayotgan hayit bayrami bilan tabriklayman. Jahon chempionati chiqqanimiz bilan от души hammani, весь xalqimizni tabriklayman. Butun O'zbekiston xalqini jahon chempionati chiqqanimiz bilan tabriklayman. Ishonch bildirib qo'llab-quvvatlaganinglarga rahmat. Hammani kirib kelayotgan Qurbon hayiti bilan tabriklayman. Bismillah. Avvalambor, assalomu alaykum. Butun o'zbek futbol muxlislarini chin qalbimdan tabriklayman. O'ylaymanki, bu xushalliq bayram. Chunki bugun Arafa, ertaga hayit bayrami. Alhamdulillah, Alloh yuzimizni yorug' qildi. Xushalliq bayram bilan hammani tabriklayman. Hayit ayyomi va jamoamizni, butun xalqimizni g'alaba bilan tabriklayman. Inshaalloh, g'alabalarimiz, bayramlarimiz davomiy bo'lsin. Hayit bayrami va jahon chempionati yo'llanmasi bilan barcha yurtdoshlarimizni tabriklaymiz. Shu jumladan oila a'zolarimni ham tabriklab qolaman. Assalomu alaykum. Barcha O'zbekiston xalqini jahon chempionati yo'llanmasi bilan hamda Qurbon hayiti bayrami bilan tabriklayman. Assalomu alaykum barcha o'zbekistonlik o'zbek muxlislariga va o'sha vatandoshlarimizga. Hammani shu bugungi jahon chempionati chiqqanimiz bilan va shu ulug' bayram, hayit bayrami bilan hammani tabriklayman chin yurakdan. Rahmat sizlarga, shunchalik sabr qildinglar. 34 yil sabr qilganinglar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa, yaxshi yerda ko'rishaylik. 10-da hammani kutib qolamiz stadionda.